Ayyom muborak bo'lsin. 10-iyundan boshlab inshaalloh yangi hojilarimizni umra safariga taklif qilib qolamiz. O'zimni boshchiligimda borib qaytamiz, Allohim nasib qilsa, 12 kunlik umra safari qo'ldan kelgancha xizmatinglardamiz. Ulgurib qoling, joylarimiz cheklangan. 12-iyundan boshlab ketamiz. Aloqaga chiqinglar, telefon nomerlarini qoldiraman. Inshaalloh birga borib haj amallarini qilolmagan bo'lsak ham, umra amallarini inshaalloh chiroyli ado etib kelamiz. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Huzuringga bormoq uchun otlanay yo'lga, hijronu firoqingda o'rtama meni. Seni ko'rmoq istab bu jonim halak, Makkayu Madinam, sog'indim seni. Yurak sen deb urar, qalb senga oshiq, endi bu sog'inchga chidolmam ortiq. Robbim seni menga qilsaydi tortiq, Makkayu Madinam, sog'indim seni. Har bir dard chekkanning darmoni sensan, dardlarimdan qutulay, darmon bo'l menga.